Bizning olamda g'alati ma'lumotlar shu darajada ko'pki, ularning faqatgina 10%ini eshitgansiz. Qolganini esa biz sizga yetkazamiz. Top 3 g'alati efirda. Top 3 g'alati. Bugun bizda g'alati o'g'riliklar. Qirqiyoshli amerikalik inson texnika magaziniga kirib, 2000 AQSh dollarlik GPS navigatorni o'g'irlagan. Qiziq shundaki, ishlab turgan GPS navigatorni o'g'irlagan. Bu inson yo jinni, yoki qip-qizil jinni, boshqa fikr yo'q. Yana bir o'g'irlik bankda sodir bo'lgan. To'g'rirog'i sodir bo'lishi rejalashtirilgan. Bir inson bir qo'lda to'pponcha, ikkinchisi sumka bilan bankka bostirib kirib, kassir qizdan 170 ming AQSh dollar talab qiladi va pullarni solish uchun to'pponchani qizga uzatadi. Boshingga qo'yadim, ustab qo'y, yaxshi bo'lasan. Ha, to'g'ri eshitdingiz. To'pponchani qizga uzatdi. Qo'ldagi to'pponchaga biroz termilib turgan qiz tezlik bilan o'g'irni hibsga oldi. Ey o'g'ri, shunchalarimi e'tiborsiz bo'lasanmi? O'g'rilar o'zlarini tanitmaslik uchun yuzlarini har xil maska, kolgotka va yana shunga o'xshash narsalar bilan bekitishadi. Lekin 20 yoshlik Jon Millerga ajoyib fikr kelgan edi. U harbiy kinolarni ko'p ko'rgan shekilli, yuzga flomasterda chizib, o'z do'stining uyiga o'g'irlikka tushdi. Uning fikricha, uni hech kim tanimasligi kerak edi. Qo'ysang-chi, ha? Ammo do'sti va uning yaqinlari "Jon, nima qilyapsan?" deb politsiyachilarni chaqirishdi. "Toba, birinchi oynaga qaramaysan, o'g'irlikka tushdan oldin." Top 3 g'alati. Ma'lumotlarni sizga Kamina Firdavs yetkazdi. Bizni kuzatishda davom eting va bizga like bosing. Keyingi kurslarimizda ko'rishguncha xayr.